Yo'q, aniq. Aniq u. To'rttagina o'g'lim. Aniq. Siz o'zingiz ishlasa nechtaga nimaga araysiz o'zi? Nechtaga araysiz o'zi siz? Men yomon ishlaman lekin. Да? Qayerda ishlaysiz ko'pincha? Ha, Balanimda ishlayman Danonda mana u. Balamda, Cho'choqda. Bundoq turg'izganda domkrat bo'la oladimi? Moshina almashtirishga ballonni. Ay, ilib otaveradi bunday qilib. Haligi novvoslar ko'rganmisiz? Shaqida ilib otaveradi, shunaqa otaveradi. Qilib. Yaqinda moshinani колесini менять qilishim kerakda, o'shanga yotib turasizda, ko'tarib men almashtirib olaman. Nima deysiz? Yo'q, men yotib turibman, sizni yotqizib turgizaman sizni. Moshinani ballonni almashtirish kerak deyapman. Savob qilasizmi yo'qmi Yo'q, siz? Men unaqa moshina balloniga men ishlatmayman buni. Men uni sizga ishlataman. Siz balloningizga ishlataman ключimni. Uvol. Uvol bo'ladi. Ishlatib turish kerak boshqa narsalarga. Sizga ishlatish bo'lish kerak sizga. Menga qarang, u siz menga yaraysizmi yo'qmi? Yo'q, yaramasam kerak. Nimaga? Men yotib kayf qilishni yaxshi ko'raman-da, siz uni kayf bermaysiz. Nimaga yotib? Qanaqa qilib? Oyog'ingizni yelkamga o'tkazib olib uraveraman. Men ustida oyog'i ko'tara olasizmi? Ha, bo'lmasamchi, harakat qilaman. Qani turingchi bir o'rningizdan. Siz oldin bering, keyin turaman. Berayotganda turib ketasizmi? Ha, tipirchilab. Oy, oyog'imni tagida qolib ketmaysizmi ishqim? Yo'q, ey. Ya o'zi shuncha maqtanyapsiz. Necha qanchaga yaraysiz o'zi siz? Qanchaga yaraysiz o'zi siz? Necha yaraysiz o'zi? Necha yaraysiz o'zi siz? Shahati, Yarimtaga ham yarolmasam kerak siz bilan. Nimaga yomon uramanmi? Qo'natib Poqa-poqa urib. Shundan qo'rqib turibman-da. Menga qarang, sizga qanaqa qilgan ma'qul? Rakim turgizib qilgan yaxshimi sizni? Yo oyog'ingizni yelkamga oshirib qilganim yaxshimi? Yo minet qilasizmi? Qaysi biri yaxshi? Rakim qilish uchun onajoningiz turishi kerak, ko'tarib orqadan. Yordam berib. U tashvish qilmang, onani qo'shmang, sizni ona dadam turgizib qo'yadi, tashvish qilmang. Tiqib olsam siz rakim turavering. Bo'laveradi, farqi yo'q. Sizga qiyin bo'lmasin deyman-da. Ikkita odam ikkita qo'lingizdan ushlab tursa rakim bo'ladi. Sizda hozir rakim turishni bilib oling, keyin nima qilamiz? Turing. Tura olasizmi hozir Menga rakim? ham.